Sipamış saçını, yeller sipamış saçını. Hanı bakkallar başını, men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Gül içinde yada dönüp, ke ida dönüp, bir mulayim sada dönüp, men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Bir mulayim sada dönüp, men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Göçüp serden akıl huşlar, bu baharlar bahtı buşlar, bu baharlar bahtı buşlar. Baht üçün hiç kaçan geçler, men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Gül içinde yada dönüp, ke ida dönüp, bir mulayim sada dönüp, men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Bir mulayim sada dönüp, men senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim. Men senin yanına geldim. Gül yüzün görmene geldim. Yar senin yanına geldim. Yor kutgandim seni bir umr, hayotimga to'ldi baxt surur. Qalbimdagi yaraqlagan dur, xush kelding hayotimga. Qalbimdagi yaraqlagan dur, xush kelding. I'm out of my head, out of my mind, oh why? If you let me, I'll be out of my dress and into your Bakışlardan doymadım, tarifini aydımsa koymadım. Bilece Aşkabadın ovadan gecesinde aylansak bilece koysan. Bakışta seni haladım, geledim bana yar bolay, ellerini ellerime berey. Sen kepterimin kanatım, bir bakışta seni haladım, geledim bana yar bolay, ellerini ellerime berey. Sen bana men teşne bolsam, çeşme bolup aktın sen bana. Hey söyle deyip baktım ovadan gözlerime, sen emradi diyende ere baktım erkim yok özümde. Sen kepteri men kanatım, bir bakışta seni haladım, geledim bana yar bolay, ellerini ellerime berey. Sen kepteri men kanatım, bir bakışta seni haladım, geledim bana yar bolay, elini ellerime berey. Ver elini uçalı yakmana, diyendi şol sözün besmana, bağlalı bile durmuşumuzu, yaşalı odan günlerimizi. Sen kepteri men kanatım, bir bakışta seni haladım, geledim bana yar bolay, ellerini ellerime berey. Sen kepteri men kanatım, bir bakışta seni haladım, geledim bana yar bolay, ellerini ellerime berey. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody, when you were everything for me. You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why, you shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why, oh why, oh why, oh why. Another. Yorulga Kuyov bolamiz qabul qiladi sizlarga salomlarni. Молодцы. Qarsak bo'lsin mehmonlarimiz, arziydi. Qarsak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Qarsak chalgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Mehmonlarimiz o'rn-o'rnimizda o'tib o'tirishimiz mumkin. Endi bo'lsa yoshlarimiz uchun. Мы словно сказки, все для нас. Вокруг родные друзья, и рядом ты, любовь моя. Позволь обнять, к себе прижать, своей единственной назвать. На первый танец, на первый вальс тебя, любимая, позвать. Ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Ярче солнце для меня на белом свете. Тебя любить, с тобою жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Не ярче солнце для меня на белом свете. Тебя любить, с тобою жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Любить и нежно целовать, и это все дала судьба. Прошу тебя, скажи мне да, теперь навеки мы вдвоем жизнь наше счастье проживем. С любовью Бога мне дана была невеста, теперь жена. Все сбылись наши мечты, платье белым сияешь ты. Клянешься ты, клянусь я, что будем вместе навсегда. Ты ангел, моя любовь, моя невеста. Не держи солнце для меня на белом свете. Тебя любить, с тобою жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Ты словно ангел, моя любовь, ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Не ярче солнце для меня на белом свете. Тебя любить, с тобой жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Поверь, я стану. Ko'z tegmas. Tilagim shu, Xudo qo'llasin, yaxshi niyat duo yo'llasin. Havas bo'lsin, hasad bo'lmasin, ko'zlaringiz kulib tursin iloyim. Assalomu alaykum. Chiroyli o'lkamizning güler yuzli, shirin so'zli, chiroyli, go'zal insonlari. Assalomu alaykum Turkmaniston! Ishtirakchilarimiz bor axir o'zlarimizning, olaversin shular. Rahmat. Добрый вечер, дорогие дамы и господа, good evening, ladies and gentlemen. Bonjour, madame, monsieur, To'ytxon, Papa, Ali Mansur. Assalomu alaykum, yaxshilar, qutlug' qadam kishilar, shodlik to'la ko'ngillar, opalar, singillar, xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling, hamisha hamma vaqt bo'ling. To'ling to'kilmang, qatoringizlardan kam bo'lmanglar iloyim. Mana bugun sizlar bilan Allohimning nasib qilgan ajoyib kunlarning birida, mana shuningdek ajoyib koshonalarda ikkala yoshlarimizning baxt nikoh kechasida sizlar bilan didorlashib ko'rishib turgan ekanmiz. Didorlashganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Endi mehmonlarimiz, bizlar musulmon xalqimiz, xalqimizda shunday bir gap bor. O'lisini siylamagan, derisini siylamaydi. Shuning uchun bir minutgina qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, kuyov bolamizning mamasi Anar mamamiz erta aramizdan ketib qolgan ekan. Shularning ruhlarini bir minutgina bir dam ishlatib bersak, Alloh hammangizdan rozi bo'lsin. Rahmat. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Vatan yerlari yaxshi, joylari jannatdan bo'lsin. Ruhlari xushvaqt bo'lib, xushvaqt ketsinlar. Endi mehmonlarimiz ko'nadan kelgan deb-desturi qo'rab saqlamoq bir yaxshi bir irim, yaxshi bir odat. Shuning uchun bir qarsaklar bilan qo'llab tursangiz, davramizda Gariyev podshohimizning amaklari, shukur amakimiz bir davraga kelib, bismillah deb qo'llarimizni ochib bersalar, undan keyin bizlar boshlasak. Marhamat. Qarsak bo'lsin. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat qilamiz. Qadrli xotinlar, aziz mehmonlar ve şu yaşlarımızın olacak yerimiz, Rajab kızımızın to'yuna başladık. Durmuş to'yuna kutlu olsun. Baba, oğlu, kızı olsunlar. Orada başladık. To'y açık. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin, qarsaklaringiz bo'lsin. Inshaalloh, inshaalloh. Yana ancha to'ylarda ko'rishmak nasib etsin hammamizga. Rahmat. Kuyov bola, настроение qanday? Zo'rmi? Конечно, zo'r bo'ladi axir. Bugun uyda o'tiribsiz. Bugun zo'r bo'lmasa qachon zo'r bo'lsin? Iloyim, hamisha zo'r bo'lsin. Endi shu to'yning boshidan bitta gap. Mehmonlarimiz shu yerda bir qarsak bilan qo'llab tursa, beğenecek hemen shu muzikaning eng originalidan qo'yib bersa. Endi siz ham kelin pashadan so'raysiz. Endi asta-asta so'ramaga o'rganavering. Endi ko'chaga ham so'rab chiqasiz, telefonda ham so'rab gaplashasiz asta-asta. Bir so'rang, agar ruxsat bersa, yuzimdagi zar pardalarini ochib qo'ysak. Qarsaklar bilan muzikantamiz, yaxshi muzika bo'lsin. So'rang, ruxsat bersin axir. Hey, qarsak bo'lsin, поддержим, друзья. Стоп, стоп, yigitlar. Rahmat, стоп. Kuyov bola. Abi yuzini oching dedim axir, o'ping demedim axir sizga. Mayli, zarar yo'q. Bugun sizning kuningiz, bugun можно, iloyim, hazil edaman. Iloyim shu o'pishib, yepishib, qopishib yashang. O'tiring. O'tiring, молодцы. Rahmat. Rahmat, rahmat. Mehmonlarimiz, to'ylarimiz ochiq deb e'lon etdik. O'ngimizda boridan, yo'g'idan yeb ichib, hazil etib o'tiringlar. Bugun biz bizeyiz. O'zimiz чужой yo'q, ha? Nasib bo'lsa bir yeb ichib, bir tans o'ynab, zo'rimdan. Shu sanadik shu yerda hozir ya 70 ta ya 60 ta odam bor. Только energiya bir 300 ta odamning energiyasini berib turganlar. O'zimiz yaxshi to'y bo'lsin, Xudo xolasa. Muborak, xush kelibsiz. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Xizmatingizda Zafarbek Sharipov. Marhamat. Rahmat, rahmat ukamiz. Assalomu alaykum aziz dostlarımız, hoş geldiniz bugünkü güzel düğün günümüze. Gerçekten biz de çok mutluyuz. Babacan aka, to'yingizda xizmat etib turibmiz. Baxtli bo'linglar inshaalloh. Şimdi toylarımız başlasın dostlarım. Masalarda varından yoğundan yiyip içip oynayıp gelip oturuyor. Yaşlarımızdan baxt olsun. Haydi gidelim. Senga bo'lgan xumorim manda, suratingga qarab olindim. Bilsang yurak qilmoqda talab, bugun seni juda sog'indim. Hasratimga dengizlar yo'q, osmondagi yulduzlar guvoh. Sog'inishim bo'lsa-da gunoh, bugun seni juda sog'indim. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim. Ko'rsam edi gul yuzlaringni, ma'yus kulgan u ko'zlaringni, menga aytgan har so'zlaringni, bugun seni juda sog'indim. Sochlaringni uchirar shamol, kelarmi deb so'rarman hayol, so'zim tingla ey sohibjamol, bugun seni juda sog'indim. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim. Arasini kech qo'ymasang ham, asabimga kulib o'ymasang ham, qonim ichib hech to'ymasang ham, bugun seni juda sog'indim. O'jarliging erkaligingni, jilvacha telbaligingni, hatto oshar qaysarligingni, bugun seni juda sog'indim. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim, sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim xayolingni, xayolingni. Sog'indim. Yeni gelmiş dostlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Toylarımız devam etsin. Bu sefer gezilen oralarda, oralarda nefesini işitiren buralarda, buralarda. Bu sefer tek gezilen oralarda, oralarda. Gülüş dostlarımıza hoş geldiniz diyoruz. İşleriniz açık olsun dostlarım. Söylememiz devam etsin. Sensiz kıldı feryat, hayat buldum körgün kenar, ayber seman, sevmeyen son Rahmat, Abu Berençeke, Abu sanatkarın toyuna var oturmuş. Bugün sanatkarın evinde toy. Bir barsan, bu adamlar bir çepek çaladı hiç mi olmasa. Bir parasına çıkanlar gelir. Rahmet, var ekan, var ekansiz, rahmet. Barınıza şükür. Indi azgina geç kalıp gelen meymanlarımızdan var. Sizlere hoş geldiniz. Geç kaldık deyip kıcalat bulma. Biz özümüz azgina irrak başladık. Tam vaktinde geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Молодцы. Gevbala. Gevbala. Настроение qanday? Zor mu? İlahi, zor olsun. Şu gün gülüp kalın. Şu gün şu gülen yüzünüzü hemme görüp kalsın. Ertəgə yüzünüz gülədim yoxmu qulağı ölsün. Özümə böylənmə 4 ay oldu. Toyun günü 160 kilodım. Hazır 120 kilo oldum. 4 ayda 40 kilo yok. Bir yıldan sonra özüm yok olup gitsem, ona göre hareket edebilirsiniz. İlahi, baxtlı olayısınlar. Şu öylenseniz zor. Öylənənlər bilədir, var aramızda öylənənlər. Yüzünün ikisinde oturanlar şuna gedir. Hə? Öylənsən yaxşı. Kiri özün yumuyorsan, naharı özün pişirmiyorsan, hə? Öyle bork etmiyorsan. Şimdi kalk da kalk dedi oturanlar var. Duruma göre de oturanlar yan var. En kızıklı yeri öğrenenler bilədir. En kızıklı yeri gece bir özünüz yapmışsınız da. En yaxşı yeri şu. İlahi, baxtlı bol versinler. Nəsib olsa Men dilek edemem. Bu hemme aytladıman niyet emez bu. Ben hemmeye niyetledim ben bu zaten. Ben dilek edemem. En azından 5-6 oğul kız köprağı veren bolsun. Hiç olmayan ben iki tek hoşuna bolsun dedi. Hiç olmasa he? Ayıttım ahır, benden hoşuna adam yok bu dünyada. Rahmet, rahmet, ilayim, ilayim. İlayim, bugün meymanlar Ereşiflar bilen Adnan Yazıfların bugün dövlətli, avraylı maşqalasında katta bayram, katta toy. Endi dövür şunaqa oldu. Sapağıyam kompüterden okadik. Stüdyaniyam telefonda oldu. Allah çok indi, ara uzaq axır. Yürekler bir yerde olsun. En önemlisi. Yüreklerimiz bir yerde olsun. Türkmenistan'dan qarab oturubdular. Güya oğlanımızın atası Gülay apamız. Beycan akamiz qarab oturubdular. Toylar mübarek olsun. Ruslan akam hal trezmi ya? Yağdan çok yol duramı? Ruslan akam qarab turibdi. Toylar mübarek olsun deymiz. Gelin paşamızın enesi Mamacan apamız, atası Muhtar akamiz. Hem yakınlarımız qarab oturubdular. Toylar mübarek olsun. Nasip olsa bir yurdayan barıb, Xuda xalasa. Hemme dost yarlarımız, yakınlarımız toplanışıp, şunda katta-katta toy edip, nasip olsa. Endigi oğlanın ham g'ayratini qaraymiz Xudo xalasa. Ha? Endigi shu vaqtda bir beshik to'ylarında toplanışıp, hammamiz bilan birga o'tirib, katta-katta to'ylar etmek nasip etsin degan mehmonlarimiz bitta qarsak chalsin. Endi shu to'yimizning eng boshida mening aytib o'tachlarim shular. To'y yaxshi bo'lsin yigitlarimiz, ha? Urush qayish bo'lmasin. Yarimta kelib turgan so'ng soat 10dan so'ng kelib, aka, bitta do'stim bo'lsin degan yerlari bo'lmasin, ha? Yaxshi to'y bo'lsin. Endi bugungi to'yda yoshlarimizning otasining yanında yo'qligini bildirmay, to'ya bosh bo'lib turgan to'g'onlarimiz. Şurada giyov balamızın halası, Nartaş halamız, əmməsi, Xurma, Dildar əmmələrimiz, Qafurcan əkəmiz, Gəlin paşamızın əməkisi, yengəsi, Şükür əməkimiz, Xurma yengəmiz, toylar mübarək olsun deyimiz. Yo'qluğunu bildirmeyin, toya baş bo'lib turibsizlar. Nasip olsa bala çağımızın toylarında qaytsın. Xudo xolasa. Endi sizlarga ham maqtadim, sizlar uzatdi. Rahmat. Toylar olsun. Yaxshi ketib turammi yarimta? Молодцы. Endi mehmonlar, naharlarimiz ham shakildi, asta-asta Xudo xolasa. Endi bir yeb-yeb arasında ham yeb turasizlar, bir tons edadi hammamiz. Bir to'y-to'yga o'xshasin, bir davrani to'ldirib, bir genish-genishidan tons edadi, ha? Giyov bolamiz chiqsin, gelin paşamız chiqsin. Yaxshi to'y bo'lsin. Kamerachi yigitlar, ya kamera olib turibdilar qizlar, yigitlar. Ha. Endi yigitlar desam qizlar kelayotgan, qizlar desam yigitlar kelayotgan. Yaxshi xizmat turibdilar. Shu yerda men dilak edaman. Farzandlar o'stirgan niyatlari oq, bir umr mehnatda qo'llari qadoq. 60ga kirmasdan sochlarida oq, otangni sevmasang, kimni sevasan? Barcha farzandini birdeyin suygan, saharda non yopib sochlari kuygan. Senga ipak to'qib, o'zi chit kiygan, onangni sevmasang, kimni sevasan? Qishda bog'laridan uzum uzilgan, yozda kulchalari tandirsiz pishgan. Ey do'stim, Xudoning nazari tushgan. Turkmaniston, vatanni sevmasang, kimni sevasan? Hammalaringizga uyingizda to'ylar bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Rahmat. Endi mehmonlarimiz, masada o'tirgan hech kim qolmasin. Dans etmeyen hiç kim kalmasın. Bugün to'y, to'y o'xshasin. Hammalaringizni davramizga taklif etamiz. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Kutib olinglar, osmonimizda porlab kelayotgan yor yulduzlarning bittasi Zafarbek Sharipov. Rahmat. Rahmat aka, rahmat. To'ylarimiz boshlasin o zaman. Yuragingiz o'zi bor do'stlarimiz. Sizlar uchun kelsin. Sevgim yoki xasta, xasta qilarmi ko'nglim? Ah, bu kabutar yoki pari, oy yuzi dilbar, muncha chiroyli. Ah, bu kabutar yoki pari, oy yuzi dilbar, muncha chiroyli. Her dem, her dem, her kim yüzlere, yaraşır o yüzlere, sürme çekin gözlere, yaraşır o yüzlere, Nazire yüzlere, işlerin başkaca, Nazire yüzlere, işlerin başkaca. Sen sanki bir baharın, hiçbir kalmadanın. Sen yürek zamanım, o işlerin başkaca. Sen yürek zamanım, o işlerin başkaca. Ana yüz vay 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 vay. Ana yüz vay vay, ana yüz vay vay. Hey! Alkışlıklar. Teşekkür ediyorum. Rahmat. Güler yüzleri, çehreleri görüp duralı. Rahmat. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Molodцы. Rahmat. Harmonlar. Harmonlar. Gevbola. Настроение qanday? Zo'rmi? Молодцы. Iloyim, zo'r bo'lsin. Endi shu yerda men davramizda yangi aytib o'tanimdek ikki tane qudalarni chaqiracakman davramizda. Shu yerda gevbolamizning xolasi Nartaj opamiz, Xurma Dildar emmalarimiz, G'afurjon akamiz, Derin Paşa'mızın emeklileri Şükür akamiz, Xurma yengamiz. Marhamat qilamiz, ikki taraf qudalarimiz davramizga kelsangiz. Marhamat. Yaxshilarimiz ham kelsin. Kelsinlar yaxshilarimiz. Yaxshi bir tomosha bo'lsin yigitlarimiz. Marhamat qudalarimiz, ikki taraf qudalarimiz marhamat davramizga. Rahmat. Ile energiya. Ile energiya. Eng zo'ri shu. Tanslar bilan, ha? To'y shundoq bo'lsa. Molodцы. Oyoqlaringizga sog'lik. Yuraklaringizga sog'lik. Boringizga shukr. Rahmat. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Yana bir bora. Abmaniyazovlar bilan Ereshevlar. Ha? Molodцы, to'ylar muborak bo'lsin. Yana yoshlarimizni yana otasini yanında yo'qligini bildirmay shunday to'y turibsizlar. Iloyim, bola chaqalarimizning to'ylaridan qaytsin. Shundan Turkmanistondan qarab o'tiraman shu telefonda hammasi, değil mi? To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin hammalaringizga. Endi bugungi to'yim asosiy sababchilari ikki yoshlarimiz. Lekin bugun to'y yoshlarimizning xonadonida emas, ena-otamizning xonadonida bugun to'y. Eng birinchi sababchilar ena-otalarimiz. Ota-onalarimiz baxtimizga sog' bo'lishsin. Men havas etdim. Ena-otamizning bag'rida ekanimiz. Uzoqda bo'lsa ham alo degan vaqtimiz qadr biladilar. Iloyim, qadrini yedik. Ota-onalarimiz baxtimizga sog' bo'lishsin. Yuragimda alamlar kun sayin ortar g'amlar. Sizga havas qilarman otasi bor odamlar. Kunduz quyosh, ko'k chiroq, tunda sochin sizlar oy. 40 yoshda ham erkatoy otasi bor odamlar. Tekis ravon yo'lingiz, shodlik surar ko'nglingiz. Ko'kka yetar qo'lingiz, otasi bor odamlar. Ota-onalarimizning qadriga yetaylik. Ota-onalarimiz baxtimizga sog' bo'lishsin. Yer dumaloq oshna, mayli yugur chop. Mol dunyoni shoshma, mayli toplab top. Yuragingni qiynar ekan iztirob, nimaga, nima uchun, nega deysan? Ota-onangni topolmaysan. Suluv qora ko'zlar nozik qarashma, obro', mansab, mol, davlat talashma. Begona ko'ksiga boshingni qo'yib erkalanolmaysan oshna, ota-onangni topolmaysan. Oshna og'ayni yoki dilkash bari. To'st bilinar boshingga tushganda kulfat, farzand uchun eng og'ir musibat. Nega tirikligida qadriga yetmaysan? Ota-onangni topolmaysan. Aka-uka, opa singil, jigar bari. Bitta onang o'rnini bosolsa qani? Xudo kechirgin meni, bir kun kelib chiqolmay deysan. Ota-onangni topolmaysan. Ustozimiz Mirzabek Xolmedov aytadilar: tiriklikda qilmading shod, o'lgandan keyin yig'lab nima qilasan, qaytib kelmaydi, ko'tarma faryod degan ekan. Shuning uchun bor vaqt qadrini yeting, bor vaqt xizmatlaring, bor vaqt rozi. Iloyim Allohim bir umr sog'lik bag'ishlasin. Hech qachon güler yuzi so'lmasin. İnşallah yoshlarimiz bola chaqasi bilan, o'zlarining sevgisi bilan otalarimizni uzog'idan sevindirsin. Boshingga tushsa g'amg'oyu tashvish, hatto sevgan yoring ham tashlab ketarmish. Mard do'stlaring, man degan do'stlaring orqangdan tarqatsa mishmish, san uchun yig'lagan ma'yusi xomush. Ana o'sha seni otayu onang bo'larmish. Ona bu ona bo'lgani uchun ham, ona bu ayol bo'lgani uchun ham har qanday maktubu olqishlarga loyiq ekanligini bilishimiz kerak. Ota-onalarimiz uchun bir qarsak bo'lishi ham kerak azizlar. Rahmat. Bu gaplarim bilan ko'nglingizni azob bermak istamadim. Yig'lama, ağlama. Chunki davr shunaqa davr. Artıq ana-otaning qadri kalan yo'q hozirgi davrda. Bizlar eng azından şu kichkina vaqtimiz 90-cı yıllar akalarimizning elida kattaligini hozir sonlarda yo'q maqsad. Do'stisi bilan gaplashadi, gaplashadi hammasi bilan. Qadrini yeting. Iloyim vaqtimizni ko'rsin. Sevinib yurasinlar. Ana otamiz. Vaqtimiz sog' bo'lsin. Endi bugun to'y nasib bo'lsa, endi bugun yaxshi-yaxshi niyatlar bo'lmasa bo'lmaydi. Yaxshi-yaxshi do'stlar bo'lmasa bo'lmaydi. Shuning uchun endi amaki yenga boshlaymiz. Shundan bir tarafdan o'chirib sırasına yaxshisidan. Ondan sonra Türkmenistan'a qarashib turibdi. Türkmenistan'a ham bog'laymiz. Maşa internet ham zo'r chiqdi axir bizlarda. İnternet ham yaxshi ishlaydi, shuning uchun to'g'ri eshitib o'tirib hozir bizlar ham eshitamiz. Marhamat qilamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz sabah. Ben Özge Dayı'ndan. Ben kim oldu? Siz əmələrin balası danışmasam, değil mi? Hə. Yazıb qoyun bu bizi. Benim balaya bitmeden ben balamızı yine bir gezi öderdim. Əmələrimiz sağ olsun ve kasayı olsun. Antalya. Bize şükürden çıkım hoş edip bir oturmuş. Rahmet. Varınıza şükür. Hə. Var güzel güzel şeylerimiz var. Var çok ince bitsin. Meryem Ceylin'iz alın bundan. Ben ömür tüyü denemem baştan. Ona ömürden. Siz alt verdiniz be ya. Zaten kirada oldu dedi. Kime de bakayım. Rahmet. Rahmet nasip olsun. Yaxşı niyetler oldu. Olsun. Rahmet. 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 Ama ertə toy çıxaran telefonda görəndə insin oturub görəsiniz hazır bir çəpək çalıb, bir canlı canlı oturalım. Hə? İndi Türkmenistana növbət gəldi. Türkmenistan bilan gəpləşəmiz. Gəlin paşamızın ənəsi, atası Mamacan atamız, Muxtar akamiz. Hə, bu yengəsi. Börü. Qaysı var? Şuradayım həməsi. Hə. Toylar mübarək olsun. Səsim gəlib oturan mı? Hə. Molası, molası. Mərhəmət, həməsi eşitib oturan mı? Zorundan bir, özünüz bir çaşacaqsınlar edib bir, yaxşı dost edib bərik. Mərhəmət. Ömrüm sağ olun. Minnettar. Bize Başak kızım haklı olacak. Yıllarca haklı olur. Uzak yaşam. Oğlunuz kutlu olsun. Koşanlar koşanlar. Hemşe yollarınızı solmasın. Yeni yollarınızı solmasın. Toylarınızı bahtlı yaşamlar. Bahtlı olun. Sağ olun. Rahmat. Rahmat qarsak olsun. Qarsak inşallah arziydi. Rahmat. Bejonam aka, Gülen opa to'ylar muborak bo'lsin. Genci oğullar değil mi? İlk kichkinasi misiz? Cici oğullardı. Ha, kichkinani ham bugun arabarda uylantirdik. To'y bo'lgan bugun. Yaxshi bir to'st aytib bering. To'ylar muborak bo'lsin. Haydi. To'yun главный mehmoni keldi. Ruslan akam bir yandan bitta Shoshodan kvartiraning ключi mendan deb turib podarka. Ashxoboddanmi? Ha, Ashxoboddan. Ana akam bitta to'st bo'lsin, yaxshi do'stlardan. Şu agın o maşinam şu çarşıdan bitti yolan tek. Ha, yine külücünü kesip turuptu. Qarsak olsun bitta, zo'r podarka bo'ldi, молодцы. Borinchang'iz qolsa bu mashina endi sizga podarka beradi. Bo'lmasa, uyda kichkinasi bo'lsa shu bo'ladi. Rahmat. Endi ha. Endi Turkmanistondan qarab turgan mehmonlarimiz, xudolarimiz uzoqqa gitmanglar. Shu yerda endi bitta yaxshi tons bo'lsin, ha? Yoshlarimiz bilan, hamma mehmonlarimiz bilan shu tarafda ham gap yomon qiziq bo'lib o'tiradi, sizlar tarafda ham gaplashib o'tiramiz. Ha, o'zbek choydimlaridan, turkman choydimlaridan hammasidan bo'ladi. Bugun san'atkor bitta emas, ikkita emas, uchta emas, to'g'ri san'atkor bor bugun. Meni o'zim to'rttasini ko'rib o'tiraman. Xudoga shukr, beraman axir Xudoga o'ylangan. O'g'lim Nurxonim bugun nasib bo'lsa o'zining go'zal qo'shiqlari bilan